Xo'p, qadrli do'stlar, Farg'ona shahar Oq Arg' mahallasida 14 sotiyli yer uchastka solib qo'ydim, sotilyapti, akalar. Срочный ga 14 sotiy yer olib, o'zim uy quraman deydiganlarga mana 14 sotiy yer. Xo'p, eniga 30 metr, uzuniga 67 metr chiqdi oyog'imni sanaganimda. Agarda sizlarga qiziq bo'lsa, kelinglar, ko'rib olishlaring mumkin. Yoki ikkita aka uka, opa singil, qarindosh urug'lar mana shu yerda qo'ni qo'shni bo'lib yashaymiz deydigan bo'lsalaring, kelinglar albatta. Ro'para qilaman, mana shu yerdan shunday 3 metr, 4 metr yo'l tashlab bersa, agar uyda egasi, mana yerda shundoqqina to'rtta xo'jalik maza qilib uy solsa bo'ladi. Akalar, narxini bir sotigini 5000 dollardan deyapti, kelishamiz deyapti. Agar kelinglarchi, mabodo yoqsa olishlaring mumkin. Agarda mana shu yerdan shunday 3 metr, 4 metr yo'l bersa, uzun yo'l bersa, mana yerdan shunday tars, tars, tars bo'linsa, uchta yer chiqadi. O'shani mazza qilib yashagan nima yetsin. Akalar, bizni qo'llab-quvvatlab bitta layk sizdan, xizmat mandan. Aka, siz keling baqa, ro'para qilaman, o'zingiz savdoni tarsallatib savdo qilasiz. Aka, rieltorga xizmat berishim kerak, orqadan borishim kerak demaysiz, aka. Kelavering, aka. Ko'ngilda borini bering. 100% havo.